Men Abdurashid Akbar. Sartaroshlik sohasida bir 10 yildan beri ishlayman. 10 yil sohada ishlaganimdan keyin oxiri ustozlarimizga, tadbirkor akalarimizga havas qilib, o'zimizga ham shunaqa joy ochamiz deb niyat qilib, orzu qilardik. Prezidentimizni bizga tadbirkorligi shunaqa yo'nalish ochib bergan ekanlar, o'sha yo'nalishni bizni eshitib qolib tadbirkorlikka ko'maklashish markaziga bordik. O'tga bordik, bizni kutib olib, bizga o'sha 1 plus 1 dars turi bo'yicha 14% imtiyozli kreditni bizga tavsiya qilishdi. Biz u imtiyozli kreditdan qanaqa foydalanishimizni, yo'nalishlarini bizga tushuntirishdi. Biz o'sha 12 kunlik dastur asosida, o'qish dasturi asosida o'qidik. O'sha o'qigan dasturimizda bizga katta foydasi bo'lgani har xil soha vakillaridan kelib bizga yo'nalishlarimizni tushuntirishdi. Soliq sohasidan kelishdi, bank sohasidan kelishdi. Yana bir o'zimizning sohalardan ham kelishdi. Keyin shu o'quv dasturini tugatdik. O'quv dasturini tugatganimizdan keyin bizga sertifikat berishdi bizga. Sertifikat asosida biz kredit oldik. Kredit olib, mana Allohga behisob shukr shu ijaraga joy olib, mana ko'rib turibsizlar, bizga ajratilgan kreditga shu narsalarni oldik. Avvalambor prezidentimizga kattakon rahmat, shunchalik bizga imtiyoz berayotganlarga, shunchalik imkoniyatlar berayotganlarga. Endi kelajakdagi orzularim, xudo xolisi nasib qilsa, ustozlarimizga havas qilib, ustozlarimizni ancha shogird chiqazib qo'yishgan, qo'l bilan sanasa sanog'i yo'q. O'sha ustozlarimizga o'xshab, ustozlarimizning yuzini yorug' qiladigan darajada usta bo'lib, kelajakda shu ko'plab shogirdlarni elga naf keltiradigan shogirdlarni chiqarish niyatimizda bor. Xudo xolisi, bizani sohaga qiziquvchi bolalar bo'lsa, kelsa, biz jon dili bilan o'rgatamiz. Men bitta narsadan xursandman. Har bitta yosh hozir davlatning e'tiborida. O'shalar qatorida men ham. Endi bu yoshdagi bitta maslahatim bu akalarga, opalarga, singillarga, ukalarga, o'zim tengqurlarimga maslahatim. Bekor yurgan, o'zini o'zi band qila olmagan yoshdagi maslahatim shu davlat tomonidan berilayotgan imtiyozlar, imkoniyatlarni unumli foydalanish kerak. Agar o'sha sohaga har qatti xolisona yondashsa, davlat tomonidan bizga berilayotgan imkoniyatlar juda ham ko'p. Bitta bu sohada emas, boshqa sohalardan ham juda ham ko'p. Bizning O'zbekistonimizda bu narsa juda ham keng rivojlanib bormoqda. Prezidentimizni berayotgan imkoniyatlarni biz bundan ham yuksak yerga olib chiqishga harakat qilamiz.